Saqlab qo'ydim. Assalomu alaykum hammaga, Qo'qon dehqon obunachilari, akalar, yangi seximizdan yangi mahsulotlar chiqdi. Mana chisel стойка lar, гребень lar, mana 1 metrlisi, akalar. Mana. Buni стойка larimiz nechi puldan edi? 80 ming so'mdan. Oz-moz kelishadigan joylari bor. Гребень larimizchi? 135 ming kami bor, kelishtirib berilaveradi, akalar. Mana orqa стойка larimiz, chisel стойка larimiz 170 ming so'mdan. Oldi ham shu 170 ming so'mdan. Mana гребень larimiz qancha, гребень? 60 ming? 60 ming? 90 ming, 80 santim. Ha, 80 santiligi 90 ming so'm. Mana uzun стойка larimizdan ham bor. 135 ming, 135 ming so'mdan, akalar. Mana ba'da buni стойка larimiz ham bor. Bularni ham ko'ringlar. 95 ming bular, bunisi 80 ming so'mdan. Xullas, bu narxlar aytilaveradi, ozgina ozgina kami bor. Aloqaga chiqaverasizlar, telefon nomerlarini ekran ustiga qo'yib qo'yaman. Sog' bo'lasizlar. Videolarimiz kimgadir manfaatli, foydali bo'lsa, layk, подписка tugmalarini bosib qo'yinglar. Sog' bo'linglar. Bosing.